Azizlar, bugun biz Urgutda uchamiz. Samarqand viloyati Urgut tumanida paraplanda uchirishini bilarmidingiz? Ushbu videomiz shu haqida bo'ladi. Bu yerda sizga aviatsiya sohasi bo'yicha 30 yillik tajribaga ega konstruktorlar bir olam zavq, yuqori adrenalin hadya qilishadi. Shaxsan o'zim uchib maza qildim. Uchish bunaqa zavq berishini kutmagan edim. Alhamdulillah. Uchish narxlari kimga qiziq bo'lsa, videoni o'tkazib yuborishga shoshilmaymiz. Uchmoqchi bo'lganlar, narxlarni bilmoqchi bo'lganlar va yana boshqa ma'lumot olmoqchi bo'lganlar ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib, o'zingiz istagan barcha ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Kanalimizga obuna bo'ling. Fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Videomizga like bosing. Shu videoni uchishga qiziqadigan do'stlarga yuborib qo'ying. Bu joy lokatsiyasi Faxriddin Murtazayev Telegram kanalida.